Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonlar. Xudo xohlasa, Farg'ona viloyat Tashloq tumanidamiz, akalar. Adreslarimiz mana Devo Tekstil oldidamiz. Svetofor tagida, akalar. Kelaverasizlar, Xudo xohlasa. Sog'liqlarni egizachisi bor, akalar. Mana toza arashan to'qlimiz bor, qulog'i 20. Sorilardan bor, bo'yi 90. Ishqibozchiligiga qo'l qilaman degan akalarimiz bo'lsa, bemalol telefon qilib chiqaverasizlar. Qo'chqorlar qo'yib yuborganmiz, sog'liqlar, Xudo xohlasa, qochyapti. Sirga garantiya yo'q, janob. Qo'ylarimiz kecha ovqatlangancha mana endi hozir ovqat berilyapti jonivorlarga. Akalar, ichida egizachisi ham bor, и bolaligi ham bor, o'zlariga ma'qul kelganini qilaverasizlar. Mana bu to'qli arashanimiz, akalar, afg'on bilan chiqqan elitni. Quloqlari toza 21. Mana bu egizachi, akalar, boladan ajradi. Toza egizchi qo'yimiz, arashanni egizachisi. Narxlarini, akalar, o'sha egizachi qo'yimizni 400 dollar qilib beramiz. Toza arashan. Hammasi o'ziga qarab, Xudo xohlasa. Yana bolalarimiz bor. Qo'zilarimiz bor, akalar. Machinskiy qo'chqor qo'zilar. Qo'zilarimizni, akalar, 3 milliondan qilib beryapmiz. Ko'chati yaxshi qo'zilar. Mana sog'lig'i bor, Machinskiy to'qli. Buni 3 3,5 million qilib beramiz, akalar. Samarqandgacha dastavka qilib beramiz. Toza oqishdan. 2 yashar qo'chqorimiz jonivor. Quruq olaman deganlarga 2 yoshligidan, akalar, bo'yi 90lik. Ular narxlari, akalar, 1000 dollar qilib beramiz. Ishqibozchiligiga bola olaman degan akalarimiz. Metrda oling, dada. Mingmi kepar? Ish qo'yib tushunchi, bosh qo'chqordan bo'yini boshlaylikchi jonivordan. Ikkala mana orqalari hamma yo'g'i joyida jonivorlar. Oyog'i to'g'ri. Bo'ldi. Akalar, Xudo xohlasa, bo'ylari 90 ga olaveramiz. Tishini ochingchi. 2 yashar. Qo'yib. O, yangi gash sog'liqlardan. Ash yaltiradi o'shanchi birinchi tuvashini jonivor, akalar. Ishqibozchiligiga qo'y qilaman degan akalarimiz. Haqiqiylari. Bitta tishlarini ko'rsatingchi. 4 yoshga o'tibdi, aka. Jonivor. Akalar, bo'ylari 85 dan jinday baland, 85 plyusdan jinday baland, aka. Havasga qo'y qilaman deganlar. Ani sorini ham shuncha chiqdi, bo'yini ko'rib bering chiqib. Ha. Jonivorlar. Mashalloh. Akalar, toza toji. Почти 90, akalar, bo'yi 90 ga olaverasizlar. Tishini ko'rsatib qo'ying, jonivor. 4 tish. Mashalloh. Arashanga qo'shganmiz, akalar, ajoyib bola beradi, Xudo xohlasa. Akalar, o'zlaringga yoqqanini belgilab telefon qilsalaring bo'laveradi, Xudo xohlasa kelishtirib beriladi, akalar. Anu manu yo'q desalaring, ichidan ajratib berilaveradi. O, akalar, qora yaltirag'idan so'raganlarga birinchi tug'ish afg'onimiz. Bitta tishini ochingchi jonivorni. Akalar, mana endi tishi yoryapti. Birinchi qoringa mana, Xudo xohlasa, afg'on so'rayotganlarga 80 dan baland, 85 ga yaqin. Egizakchini ham shuncha, egizakchini. Jonivorlar. Mana shu sariqni ham bitta ko'raylikchi. Sariqlar zo'rlaridan, akalar. Tishini ko'rsatish. Akalar, 5 yoshga o'tgan, 3-qoringa, Xudo xolasa bo'g'oz bo'layotgan qarashamiz. 85 ga olaveramiz. Orqalari ham hamma yog'i go'zal ekan. Xo'jayini sразу kelyapti. Akalar, iloji boricha layklarda ayamaymiz, obuna bo'lish chiqmasin, birinchilardan bo'lib ko'rishlik nasib qiladi, akalar. Adresimiz DOT Kisilni oldida, bemalol kelib ko'rib olishlaring mumkin. Bag'da qo'zi qo'chqorlarimiz, akalar, qora qo'zilardan soriq. Toji порода, qirg'iz порода deganda. Mana ular soliqchalar, akalar. Mana uni soliq. Bu ham soliq, bu ham soliq. Shu soliqchalar 2,5 dan kami yo'q. Katta qo'zilarda, akalar, bo'yi 80 liklarni 3,5 million qilib beramiz, akalar, bo'yi balandlarni. Akalar, xullas, qo'chqor soliq, qo'yg'uy suyug'iga olaman deb qiziqqan akalarimiz bo'lsa, 3 milliondan qilib beramiz. Qo'yg'uy suyug'i, akalar, mana shu katta qo'chqor qo'zilar ham. Ichida, akalar, 5 ta 5 donasi soliq bo'lishiga, 4 ta soliq. 4 ta soliq, qolgani qo'chqor.